Abu ukamga Farg'onada shart, hozir Equinox mashinasini 15 metrga tortasiz mana shu arqonni. Qattim bilan tortaman. Xohlagan joyingiz bilan. Eng qiyin joyi, qarang. Mana shu quyilayotgan suv 1 gramm ham mashinaga to'kilib ketishi kerak emas. Mana bu yerda turgan chizuvga kelishingiz kerak, aka. Tayyormisiz? Namangan final bilasan, a? Ha, tayyormisiz? Tayyorman. Давай, ketdi bo'lmasa. Hop, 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 hop. Ha. Ani tormoz bosyapti. Tormoz bosyapsizmi? Mana yuryapti-ku. Aka, bizni мужик miz, iltimos, сомнение qilmang bizga. Давай, давай. Voy, to'kiladi. Aka, Bu yo'lniki, bu yo'l maniki emas bu. Maniki emas. Farqi yo'q, yo'lnikimi, boshqami? To'kildimi? To'kildimi? Voy! Aka, uchida turibdi. Sal qattiqroq torting. Sal qattiqroq, qattiqroq. Bu yo'qol, tegma menga. Qattiqroq. Men bajaryapman sana. Qattiqroq, qattiqroq. Silkitib, silkitib torting. Ha? Keyin shu qo'lga qoldi. Ha, to'g'rimi? Qiyin ekanmi, charchadingiz? Vaqti belgilanmagani, to'g'rimi? 10 sekund vaqtingiz qoldi. Yo'q, bu g'irrom bu. Sanashni boshlayman. 1 2 3 4 5 6 7 8. Mana bu teginiki. O'zidan to'kilgani yo'q. Ertaga Namanganda Bel yaxshimi, bel? yozishsa, Bel. Auditoriya yozsa, ishon, qon qarshitaman. Любой payt gaplashaman.